Bitta obuna жалко qilmanglar. Mana obuna bo'lib qo'yinglar. Komil Janovlar legenda deb kommentga yozib qoldiringlar. Sizlarga qancha vaqt qolgan? あレロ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 ロロロロロロロロロロロロロロ。 Sizlarga Lapix yo'q. Minecraft, lekin biz har bir daraja oshganida Minecraftda bo'lmagan tasodifiy moblarga aylanib boramiz. Biz bugun shu darajada moblarga aylanamizki, u sizni aniq hayratga soladi. Obunachilar, shu joyga sizlardan bitta narsani iltimos qilardim. Hozirda Zaif kanalimizda boy. 30 tadan ko'proq Mana obunachilar bor. basharasi. Kelinglar, mana shu obunachilarimizni soni shu videoni orqasidan 2000 tadan oshiramiz. Buning uchun sizlar atigi kanalga birdan obuna bo'lib, videomizga layk bosib, kommentariyada esa "Minecraft legenda" deb yozib qoldirishni unutmaymiz. Do'stlar, xullas biz boshladik. Hammaga assalomu alaykum. Avvalambor sizlar bilan Zaik Boy hamda mening har doimgidek legendarniy sherigim Pixjon salomlashib qo'y obunachilar bilan. Ana layk bosib qo'yinglar bu videoga. Hammaga assalomu alaykum obunachilar, sizlar bilan man Pixjon va Ha, biz sizlarga ham YouTube'ga yaxshi qaytdik. ko'rinsin-da. Yeah. Да, bolalar, aytib o'tgandek, biz YouTube'ga qaytganimiz sharafiga sizlar Minecraft auditoriya kommentariyaga "Minecraft legenda" deb va Minecraft sizlarga yoqsa, albatta obuna bo'linglar. Shu orqali isbotlashinglar mumkin. Pixjon, tosh, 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 tosh. Xo'p, crafting table.